onamni sog'inib bir xayolimdagi suhbat onam bilan. Onamning surati. Onamning suratini olib qo'limga xayolan so'zlashib ko'ngil so'rayman. U mushtoq bo'lganday mening yo'limga shunchalar termulib unga qarayman. O'g'lim, nechun suratimni qo'lingga olding? Onajon, sizni bir ko'rgim keldi-da. O'g'lim, nega buncha termulib qolding? Onajon, sizdan hol so'rgim keldi-da. Boshkinang g'amlardan omonmi jonim? Siz borsiz, tashvishlar menga begona. Ilohim, baxtingni bersin Xudoyim. Siz mening borlig'im, baxtimsiz ona. Bugun bitta dardga yetmadi kuchim. Qay dardki solibdi ko'nglingga qayg'u? Ona, rasmingizni kelyapti quchgim. Seni qiynayotgan u qanday tuyg'u? U qanday dard ekan ojiz bardoshing? O'ylamang, na xorman va na og'rindim. Xo'sh, nechun bag'rimni ezar ko'z yoshing? Onajon, shunchaki sizni sog'indim.